Sizler bilen Tracker avtomobilini abzor kılamız. Tölük abzor kılamız. Allah'a kılasa. Hop. Birinci pozisyası var eken. Birinci pozisyanı abzor kılamın. Bu şu tür işi 183.838.000 sim eken. Hazır şimdi pul tölayız. O çıkıp gidiyoruz. Tayyar durup. Kanunda boşlayımız. Bu maşın 108 motor. 140 ot kuchiga ega. Birinchi ichlarini dizaynni ko'raylik, keyin texnik tarafini ham ko'ramiz. Old tarafidan zo'rni qilib dizayn qilingan, tepa tarafda Chevrolet o'zining brendi, chetlarida nikel qilingan va pastda setka, mana chetlarida ham nikel chiroyli vid berilgan, o'rtada nomer qo'yiladi. Ana bu setkalar ochiq. Ana pastdan ham ochiq. Xo'sh, yonboshdan ko'ramiz, sal yonboshrog'i. Tumanka. Tumanka mana bu pastlariga ham nikel qilingan. Faralari keladigan bo'lsak, pavorochik mana bu yoqda ekan. Danli blizhni faralar. Kapotiyam tekis emas. Shamolni kesishga mo'ljallangan. Bunaqasiga ham kelgan. Bunaqasiga ham vid berilgan. Yurtda ham xuddi bu taraf ham shunaqa qilingan. Endi yonboshlarni o'tamiz. Bu mashinada mana kirgan ustida qosh qilingan plastmasdan qora. Bu polni mana shu tagi bilan mashinani shuni aylanib kelgan. Moshin baland moshinga yarashadigan. Yonboshlari pastga yana plastmas qilingan, bu yoqlariga ham qora qilib. Bu taraf tekis yonboshi. Faqat mana bu yoqda bunday bo'lib kelib, bu yoqqa ketgan bitta dizayn. Keyin mana bu yoqdan boshlangan. Mana yonboshdan ko'rinadi. Mana shunday ketgan. Qaragacha. Bakov o'ynasi. Keyin o'rtada plastmas qilingan. Yarashib turibdi mashinaga. Mana ikkita old orqa oynalarni birlashtirib o'rgan ko'rinishidan bir qaraganda. Keyin mana eshikni ochadigan uchkasi ham zo'r qilingan, qulay. Orqada ham shunaqa. Balon. 16'lik diske balon qo'yilgan mashinga. Chevrolet'da o'zini diskasi mana emblemasi bilan yarashib turibdi. Lekin bundan kattaroq diske balon ham bemalol sig'adi mashinga. Xo'p, endi orqaga o'tsak. Mana tepada antennaga joy qilingan. O'sha antennasi ichkarida bo'lsa kerak. Antenna bo'ladi. Tepada stop bor. O'ynatadigan. Mana orqa stoplari ham chiroyli qilingan. O'ziga yarashib turibdi. Pavorochigi mana alohida. Qolgan stop. Mana bu yoqda ham qilingan. Keyin mana datchiklari bor. 4 ta orqada ham. Keyin mana pastdan ko'ringanda qora qilingani ham yarashib turibdi mashinaga. Chevrolet emblemasi bor. Tracker nomi
ve birinci pozisyonu belgisi LT. Bana bir yolda silgiler var. Bir de şu kinopken bassa uçlarken. Kin bastı. Gülüştül bitti. Bagajlı kıdıradı gen bilsek. Bagaj inşallah ortaça. Ceket de yenmez, kiçkine yenmez. Yani bu uçlarken bu tarif gen joy var. Tagini ko'ramiz endi. Mana kulishlari, mana balon. Ikkinchidan qaragan ekan, bemalol. Yana endi ko'tarib balonni olish uchun ham bemalol ko'tarsa bo'ladi. Kitoblari. Keyin mana bu orqani unda qilib bosib bemalol yoqqa tushirsa bo'ladi, bagaj kattaradi. İlacı var ekan bagajni kattartirishdi. Ha bu suv tepasi orqalab oldi. Sen üst görün, üstünden görünüş. Benzin bak 53 litre hacim değildi ekan benzin baki 91 91'lik benzin tavsiye kılınken iken bu maşinaga o bende salon götürmez eşikte içik tarafı karaydıgen besek kara plasmas uçgası nikel kılınken çıraylı yani işlagışları seri renk yan plasmas. Kim ana bir adana uçlası bölerken, kim ana bir adı narsa koyadıkken cöy, kalonka. Kim ana bu, center zamak. Bu tarafta, ki oynağını bırak, fıkı kıladıkken var, uçlu düşürüp kütarıştı. Çekilip koyadıkken, oynağı kütarıkçılar. Ve ana bu, bakı oynağını, legrofka kıgıç. Ne kılasız da beyim alalım da hem de kıp. Ligrofka qilasiz yoki bu tarafda chap o'ngda. O'rtaga qilib qo'ysangiz ta'sir qilmaydi hech qaysiga. Bu bo'ldi. Endi sidenaga qaraydigan bo'lsak, sidena ligrofkalari bor. Materiali koja emas, bu birinchi pozitsiya. Uni oxirgi avtomat korobkalari agar bo'lsaydi, uni ham qilaman. Unda nimasi ko'proq qulayliklari bu havo o'tadi bundan keyin mana bu ham zo'r narsa ekan tirsak qo'yadigan bu 4-chi pozitsiyalarda o'sha bar bo'lsa kerak bu joyda bu birda shunaqa faqat tirsak qo'yish uchun qilingan bu ichki dizayniga keladigan bo'lsak mana bu yoqlari koja bu taraflar torpedalar plasmas qora bular ham koja qilingan airbaglar joyida farani ligrofchiklari mana bu yerdan ham qiladi faran ligrofka bu gitaradan ham bu har doimgiday oynani ligrofka qiladigan o'ynatkichdi bunda ham xuddi boshqa mashinalarday nima bor o'sha o'zini chustitili bor yomg'ir yoqqanda o'zi oynani artadi keyin ruli ruliga keladigan bo'lsak bu sal soddaroq qilingan birinchi pozitsiya bo'lgani uchun mana bu tarafda ham ko'proq funksiyalari bor yuqori pozitsiyalarda bu audio sistemani baland past qiladigan telefonda yoqib o'chiradigan bu ham audio sistemani nimasi bo'lsa kerak muzikani o'tkazadigan bu tarafda bo'sh audio sistema monitor yo'q bunda bu
ko'chgan ekan. Xo'p. Avaringki sirpanchiq yo'lda yuradigan rejim. Kansane pechki bor. Mana bu yerda zaryad chiqma qilish uchun. Keyin mana bu sigaretni yoqadigan. Bu mexanika 5 ta skorostdan iborat. Agar avtomatik bo'lsa, avtomatikasi 6 skorostlik bu mashinaning. Qo'l tormozi. Keyin mana stakanchik va kirishga qo'yiladigan joylari bor ekan. Barda o'rnigada bu birinchi pozitsiyaga. Ikkita sveti bor. Salonda bitta, ikkita mana. Barda cho'k. Bunda ham oynani ochib yopadigan bu tarafiga eshikda keyin bunda ham bor ekan center zamok bu tarafda ham. Endi orqaga o'tamiz. Keyin nima bor mana bunda? Rulda legrovka qiladigan, past baland qilib o'ziga qulaylashtirib oladi. Keyin mana uni aytmadim-ku. Eng asosiysi taxometr, spidometr bunda benzin yog'larini ko'rsatib turadi. Mana shu ko'rinishda bu ham chetlari nikl qilingan. Bunday birinchi pozitsiyasi soddaroq ekan. Uni balantini ko'rdim, lekin yaxshi edi bunisi. Qulayliklari ko'proq edi funksiyalari. Bunda kam ekan. Xo'p. Bu ham nikl qilingan. Mana ishlashga qulay, oyna ko'tarib chiradigan. Mana bu yerda ham yana bir ishlasi bo'ladi, dilavit qilingan. Kalonka joy narsa solishga. Keyin orqasi denani ko'ramiz. Orqasi dena 3 kishilik mo'ljallangan. Elementlari joyida. Bu tarafta ochiqcha narsa yo'q. Mana o'tirib ko'raylikchi qanaqa ekan. Lekin ichi normal. O'tirgan payt odam tiqilib qolmaydi. Tashqaridan ko'rganda sen bo'lgani bilan ichi keng ekan. Endi motorini ko'ramiz bu mashinada. Bu mashina 1.8 motor. Mashinaning motori 1.8 lik. Ot kuchi 140 ot kuchiga ega ekan mashina. Xo'p, yana nimalar bor? Buni og'irligi 1 tonna yu 1 tonna 382 kg og'irligi bor. Bu shaharda ichida 10.7 10 litrdan sal ko'proq benzin yer ekan. Shahar tashqarisida deyarli 8 litr benzin yedi. 100 kilometrga. Rasxodi normalda 1.8 motorga. Baloni 16 lik. Xo'p, yana nimalari bor buni? Keyin uzunligi, bu mashinaning uzunligi. Endi ko'raylik. Bu mashina uzunligi 4 metr 255 santimetr, yana 1 metr 775 santimetr, balandligi 1 metr 650 santimetr. Xo'p. Eng kichik aylanib olish radiusi 10 metr. 10 metr joydan burilib olar ekan. Men ko'rsatmoqchi bo'lgan mashina mana shu. Yoqqan bo'lsa, o'z fikringizni bildiringlar.